Endi birinchi navbatda bu o'yinga jamoani tayyorlashda bizga katta e'tiborni futbolchilarni ruhiy holati. Chunki Xorazm jamoasi turnir jadvalida hali ochko yig'olmagan bo'lsa ham, lekin ko'rsatayotgan o'yini ancha bizga e'tibor beradigan jihatlari ko'p edi. O'sha uchun futbolchilar birinchi navbatda bu o'yinga tayyorgarlikni 100% qilishini iltimos qilgandik, lekin afsuski birinchi bo'limda guvoh bo'ldik. Futbolchilarimiz ko'p. Bu yengil o'yin, biz yengil g'alaba qozonamiz degan baribir fikr xayolda bo'lgan. O'sha uchun ko'p kuni vaziyatlarda biz futbolchi uchun yarashmaydigan xatolarga yo'l qo'ydik desam to'g'ri bo'ladi. Chunki futbolchi o'zi hurmat qilsa, bunaqangi xatolarga yo'l qo'ymasligi kerak. O'yinga kiradigan bo'lsak, ikkinchi bo'limda ular katta kuchni oldinga to'p kiritishga harakat qildi. Ularda Xorazm jamoasida bo'shliq zonalar paydo bo'ldi. Endi biz birinchi navbatda himoyachilarni, Xorazm jamoasi himoyachilarini kuchsiz tomonlarini o'rganib, futbolchilarga hujumni qanaqa vaziyatlarda qanaqa hujum qilishimizni hozirroq biz uch tomonlama mashg'ulotlarda o'rgangandik. O'shularni mashg'ulotlarda anaqasi ham berdi, chunki bo'shliq paydo bo'ldi, biz ko'p imkoniyat yaratdik va katta hisobda g'alabaga erishdik. UzReport telekanali Pro Liga o'yinlarini translyatsiya qilyaptida. Kamera qarshisida o'ynash futbolchilarga ortiqcha bosim tug'diradimi? Endi futbolchi o'ziga agar katta vazifa qo'ysa, bu futbolda bir bo'lagi, u xot kamera bo'ladi, xot muxlislar bo'ladi. Uni maqsadi futbol o'ynash, yaxshi o'yin ko'rsatish, o'zini yaxshi o'yin orqali bu o'zining yaqinlariga, jamoasiga xursandchilik keltirish. O'sha uchun o'ylayman, futbolchilar bu narsalarga e'tibor qilmasligi kerak. U kamera, xot, u muxlislar o'shandagina futbolchilarga kameralar bosim tug'dirmaydi deb o'ylayman. Jasur Xoltoyev boshida o'ynaganda yana ham ko'proq gol urishi mumkinmidi? Endi biz baribir yosh futbolchini birinchi bo'limda yoki ikkinchi bo'limda foydalanishimiz kerak, lekin biz bir nechta o'yindan beri birinchi bo'limda foydalanyapmiz. O'sha uchun bizda bu tsenz bo'yicha yosh futbolchilarimiz ko'proq hujumda o'ynaydigan futbolchilar. O'sha uchun Jasurni biz majburan ikkinchi bo'limga olib qolyapmiz, chunki birinchi bo'limda yosh futbolchilarimiz hujumda harakat qilandi. Asror aka, futbolchilar murabbiydan cho'chib turishi kerak, nima deb o'ylaysiz? Asror Aliqulov qanday trener? Qattiqqo'lmi yoki? Endi bilmadim, ozgina qattiqqo'l deyishim mumkin, chunki futbolchilar bir xil vaziyatda xafa bo'lishadi. Keyinchalik uni mashg'ulot davomida yaxshi tomonlarga og'dirib, biz o'rgatamiz, tushuntiramiz, nima uchun shu vaziyatda uning harakatidan ko'nglim to'lmaganligini, qanaqa o'yin xohlayotganligimni ularga bir-birlariga misol keltiraman. O'sha uchun shu vaqtgacha qattiq qo'llik qilsak ham, lekin futbolchilardan xursandman. Shu tushunayotganligi, kimdir xafa bo'lib yoki o'zini chetlab jamoada keraksizday bo'lgan holatlar bo'lmaganligi uchun o'ylayman, hozircha qattiq qo'llik bilan futbolchilarni nima deydi, qo'llab-quvvatlash orasida bu yaxshi normada ushlab turgan bo'lsa kerak bizlar murabbiylar. Xorazmda yaxshi futbolchilar ko'pmi? Xorazmda bu yil tomonlama yakka kurashlarda keyin bu driblingga ega bo'lgan futbolchilar, bu ikkita qanot yarim himoyachilari, bu 7-chi nomer hujumchi, bu tezkor. O'sha uchun biz oldindan bu Xorazmda futbolchilariga tayyorgarlik ko'rdik, lekin baribir bugun sezilib turdi. Bizni chap tomon himoyamizda anchagina Xorazmda futbolchilari juda ko'p vaziyatlarni bizni chap tomondan uyushtirdi, lekin biz baribir bu futbolchi u bizni chap tomonga Xorazm jamoasida o'ynagan futbolchi, bu juda yaxshi yuqori saviyadaligini bugun isbotladi o'zini o'yini bilan. Xorazm jamoasidan nimani kutgandingiz? So'ng kutganingizni ko'rsatdi deb o'ylaysizmi? Endi Xorazm jamoasi ular ko'proq endi kutgan o'yinda o'ynamasa bo'ladi. Men o'yladim, xarakter tomonlama ozgina futbolchilar qanaqadir o'yinni qovushmasa yoki charchoq alomati sezilsa, ular qo'lini tushirib qo'yadi degan fikr bor edi. Futbolchilarga birinchi minutdan Xorazm jamoasiga biz bosim uyushtirishimiz, ular o'zini o'yinni siqmasligini maqsad qiluvdik, lekin gol kiritdik. Baribir bir narsa aytishim kerak, Xorazm jamoasi bu o'yinni yaxshi tayyorgarlik ko'rgan ekan. Umuman futbolchilar maydonda
charchoq sezilsa ham to'xtashgani yo'q, hamma vaziyatlarda kurashyapti. Hisob 3-1 bo'lsa ham ular to'xtagani yo'q, 4-1 bo'lsa ham to'xtagani yo'q. O'sha uchun o'ylayman, kurashuvchanlik tomonlama jamoa juda menga yaxshi taassurot qoldirdi. Bugungi sho'rtam futbolchilari mavsum boshidan beri bugungi holatida so'rayotganim. Maydonda necha minut ichida beryapti, o'ynab beryapti, to'liq futbol o'ynab beryapti deb hisoblaysiz? Endi ko'proq bu ularni maydonda o'ynashi raqibga ham bog'liq. Biz oxirgi agar o'yinlar oladigan bo'lsak, bizni charchab qolish holatdan ko'ra biz charchab qolgan holatda juda ko'p imkoniyatlarga ega bo'lyapmiz. O'sha uchun o'ylayman, bizdan ham ko'ra bizni raqiblarga oxirgi minutlarda qiyin bo'lyapti. O'sha uchun biz shu tomonlarga ham, bari futbolchilarimizga ham shu jihatlarga e'tibor qilamiz, lekin oxirgi bu ikkita o'yinda biz oxirgi minutlarda ko'p gol kiritamiz. O'sha uchun bizga ham og'ir, raqibimizga undan ham og'ir bo'lyapti. O'sha uchun futbolchilar buni ham bilishi kerak. Proliga o'yinlari yaxshi saviyada tashkillashtirilyapti. Uzreport nima qilgandan keyin shu saviyani saqlab qoladi deb ishonasizmi shuna? Endi yoki tergovchilarning kuchimi bu? Endi bu juda yaxshi jihat, bu proligani ham jalb qilishi, keyin qiziqish ortadi, bu futbolchilarga ham hamma tomonlama bu yaxshi fikr deb o'ylayman. Endi bundan buyog'iga ham shunaqa anana bo'lib qoladi. Proligalarni bemalol muxlislar televizor orqali ko'rishi mumkin. Endi orqaga qadam yo'q, nima oldinga qadam bo'lish kerak. Keyingi o'yinlarda omad tilaymiz. Rahmat. Charchamang.